Bundan bir necha oy ilgari Uzukkino filmi tomoshabinlar e'tiboriga taqdim etilgandi. Bugun uning qayta to'ldirilgan, to'g'rirog'i mukammallashtirilgan varianti tayyor bo'ldi. Tomoshabinlar talabiga binoan qayta ekranizni ko'rayotgan Uzuk filmida aktrisa Jamila G'ofurova ishtirok etgan. Filmda tashqi ko'rinishi bir-biriga juda o'xshash, ammo ichki dunyosi butkul farq qiladigan ikki qiz taqdiri aks ettirilgan. Bundan bir necha oy muqaddam yurtimiz kinoteatrlarida namoyish etilgan Uzuk filmi endi yangicha talqinda qayta ishlandi. Kartina voqealar tizimi o'zgartirilib, uning yo'nalishi, mazmuni va musiqiy bezagi yanada boyitildi. Qahramonlar taqdirining yangi qirralari namoyon bo'ldi. Film rejissyori, ssenariy muallifi va operatori Andrey Arutyunov. O, Malika i Turanda tashrif buyurdilar u. Malik? Men? Oy, ko'zimga ko'rinyapti shekilli. Menga Alisherni chaqirib keling. Biz filmga qayta sayqal berdik. Uni yanada yorqinroq va qiziqarliroq chiqishi uchun bor kuch g'ayratimizni ishga soldik. Qolaversa, film voqealarining ta'sirchanligini oshirish maqsadida unga yangicha musiqiy jilo berdik. Film yaxshilik va yomonlik o'rtasidagi kurash, hayotdagi imkoniyatlardan unumli foydalana bilish va uni qo'ldan boy bermaslik haqida. Fikrimcha, bu kinofilm yosh tanlamaydi. Qolaversa, biz yoshlarga u yoki bu yo'lni tanla deyishdan yiroqmiz. Shunchaki hayotda uchraydigan voqealarni ekranda namoyish etmoqchimiz. Qanday xulosa chiqarish tomoshabinlarning o'zlariga havola. Agar mazkur filmimizda tomoshabinning ko'ngliga yaqin mavzuni ekranlashtira olgan bo'lsak va film ularga ma'qul kelsa, unda oldimizga qo'ygan maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Uzuk filmida asosiy qahramonlarni Jamila G'ofurova hamda Boris G'ofurovlar talqin qilishgan. Nima deb rejalashtirayotganingni balki shundirib beraman. Xonamga kiraylik. Agar meni tashlab ketadigan bo'lsang, xotiningga hamma narsani aytib beraman. Agar churq etsang, xuddi dugonangga o'xshab, hammasidan mosuvo bo'lasan. Tushundingmi? Ko'pchilikka aytsam, egzakni ular deyishibdi. Yo'q, bular egza emas. Har xil odamlar. Shu grim bilan, kiyim bilan, soch turmagi bilan o'sha ikkinchi qahramonimga o'xshatishadi. Xarakter jihatdan ikki xil. Aytaylik, bittasining xarakteri mana qo'shiq kuylaydigan xonanda qiz bo'ladi. Faqat salgina yulduzlik kasaliga uchragan qiz bo'ladi. Ichkilikka berilib ketadi. Sal yengil tabiatroq xarakterda bo'ladi. Ikkinchi qahramonim unaqa emas. Uni umuman teskarisi, og'ir bosiq, oilasi bor, farzandi bor. O'qituvchi ayol. Doim orzu qilganidim ikki xil bitta filmda, bitta kinoda ikki xil obraz yaratishi, ya'ni xarakterlari har xil qizlarni yaratish juda ham xohlardim ko'rinish jihatda ham. Bu filmda men o'ylagandek bo'lib chiqdi va men bu filmda maza qilib ishladim. Bu filmda shuni ko'rsatganmizki, misol uchun mashhurlik, boylik, shunaqa paytda o'zini yo'qotib qo'yish kerak emas. Buni oxiri yaxshi bo'lmaydi. Filmni kelib ko'rishsin, tarbiyali jihatda ham juda ham ko'p. O'zingizga yaxshilab qarab oling. Bugun biz juda ham nozik bir odamni qabuliga borishimiz kerak. Mana shu kundan e'tiboran sizning yulduzlik hayotingiz boshlanadi. Ko'proq qarama-qarshiliklarga boy film. O'sha ko'p qarama-qarshiliklar o'sha Mahmud obrazi bilan ko'proq bo'ladi desam ham adashmayman. Filmni tarbiyaviy ahamiyati juda ham yaxshi, juda ham katta. O'sha ko'rgan tomoshabinni o'ylantirishga va oxirida xulosa chiqarishga undaydi. Filmni tomosha qilgandan keyin tomoshabin o'sha oila muqaddas narsa, uzuk juda ham muqaddas narsa degan o'sha ilohiy bir tuyg'uni ich-ichidan his qiladi.
Uzuk filmi ijodkorlari qiziqarli hayotiy voqelikni tomoshabinga ekran san'atining ta'sirchan vositalari orqali taqdim qilmoqchi. Dramatik ziddiyatlar, kutilmagan burilishlar, rejissura va tasviriy yechimdagi uzviy hamohanglik yangi kartina muvaffaqiyatini ta'minlasa ajabmas. Uzuk filmida taqdir zarbalarini iroda va matonat bilan yengib o'ta olgan ayol taqdiri namoyon bo'ladi. Or, nomus va g'urur, muhabbat va sadoqat tuyg'ularining qadri shu ayol timsolida gavdalanadi. Filmda ota-ona va farzand, er-xotin o'rtasidagi munosabatlar va buning oila mustahkamligidagi o'rni hayotiy misollarda aks ettiriladi. Xususan, nikoh uzugining nechog'liq muqaddasligi va unga hech qachon xiyonat qilmaslik, aksincha, oila birdamligini saqlash g'oyasi yotadi. Zero, inson hech qachon o'z baxtidan kechib, orzulariga erisha olmaydi. Qachonki oilada totuvlik, osoyishtalik va farovonlik bo'lsa, ezgu istaklar birin-ketin o'z ijobatini topadi. Uzuk filmidan o'rin olgan bu kabi voqealar tomoshabinni halollikka, odamiylikka va mehr-oqibatga, shuningdek, hayot sinovlariga nisbatan sabr-bardoshli bo'lishga undaydi.